Hurmatli obunalarimiz, цепочка браслет so'raganlar uchun наличие da цепочка браслет larimiz mavjud. Kardinal, переход, Bismark, hammasidan bor, qizlarjonlar. 20 gramm, 30 gramm, 40 gramm, 50 gramm Bismarklarimizni, переход, kardinallarimiz mavjud. Hammasi bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Заказ larni Telegramdan qabul qilamiz. Hammasi komplekt bularni brasleti bilan birgalikda, qizlarjonlar. Telegram gruppamizga kirib ulanib olsanglar, bizani doimiy kuzatishda davom etib borsanglar bo'ladi, qizlarjonlar. Заказ larni Telegramdan qabul qilamiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz mavjud. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi, qizlar. Ranglari o'chmaydi. Bemalol suvga, atirga chidamli metalldan ishlangan, qizlar. Qo'rqmasdan olishinglar mumkin. Dorilari bo'ladi, bilan dorilarni birga qo'shib beramiz, qizlar. Yuvib yuvib taqib yursanglar bo'ladi. Bular oddiy bijuteriya emas, qizlarjonlar, ranglari o'chib ketadigan.